Mana shu bir uyum axlat qaysi mototsikldan keldi desanglar, mana bu bitta bratishka DTP bo'lib qolgan. Plastik, plastik, pauk, oldi krilo, orqa krilo. Xullas, buni ham ishi davom etyapti mana. Yangi faralar, yangi morda. Utraviga bo'ladi xullas. Mana bu поддон yopadigani, mana bu laboyi. Bitta bakdan boshqa hamma narsasi almashyapti. Bular ham krilo поворотник sinib, avariya bo'lganda sinib ketgan, yo'q. Kelish kerak, kelsa qo'yib yuboramiz elektrikalarni ulab. Ikkita amortizator yangi bo'ladi. Ozgina qoldi buni ishi ham. Qiziqqanlar uchun 250 kub. Mana bir silindr.